Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Muhammadiyev Behruz Havizovich, umumiy fizika kafedrasi o'qituvchisiman. Bugun sizlar bilan molekulyar fizika kursida navbatdagi amaliy mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimizning demak nomi suyuqliklarning xossalari, sirtarangligi hamda kapillyar Laplace formulasi, kapillyarlik va namlanish hodisalari haqida bo'ladi. Qisqacha nazariy qismda o'tamiz. Demak, sirtaranglik koeffitsiyenti bu demak suyuqliklarda yaqqol ko'rishimiz mumkin bu narsani. Sirtaranglik koeffitsiyenti demak suyuqlikning sirtida hosil bo'ladigan o'sha yuqa parda yoki bo'lmasa o'sha yuqa pardaning sirtarangligi orqali tortish kuchlari haqida bo'ladi. Hop, sirtaranglik koeffitsiyenti sigma orqali belgilanadi. Bu f da demak L ga nisbatan, ya'ni uzunlik birligidagi o'sha to'g'ri keladigan kuchga aytiladi. Sirtaranglik koeffitsiyentining birligi bu kuch birligi Newton hamda uzunlik birligi metr bo'lganligi uchun Newton taqsim metr sifatida beriladi. Demak, bu yerda f suyuqlik sirtida kontur L bo'ylab ta'sir qiluvchi sirtaranglik kuchi hisoblanadi. Sigmani boshqacha qilib yozishimiz ham mumkin. Bu delta phi taqsim o'sha delta psi taqsim delta b ni demak doimiy harorat bo'yicha bo'ladi yoki bo'lmasa bu teng bo'ladi dA taqsim dB ga doimiy harorat bo'yicha. Bu yerda dA o'sha sirtni o'zgartirishga bajargan ish hisoblanadi. Hop, bu holatda ham sigmaning nimasini olishimiz mumkin? Birligini bu joul taqsim metr kvadrat bo'ladi. Bu demak yuqoridagi tenglamadan ham birlikdan ham keltirib chiqarish mumkin. Hop, bu yerda suyuqlik sirti erkin energiyasining o'zgarishi, bu esa shu suyuqlik sirtini dB maydonning o'zgarishi bilan bog'liq bo'ladi, ya'ni o'sha sirtning o'zgartirishiga. Sirtaranglik koeffitsiyenti yoki sirtaranglik kuchlarning vujudga kelish sabablari bor. Masalan, bilamizki, suyuqlik ichidagi molekulalar atrofida, demak 4 tomonida molekulalar joylashgan va bu o'rtada turgan molekula yoki har bir molekula atrofdagi molekulalar bilan bevosita o'sha ta'sirda bo'ladi. Suyuqlik sirtida joylashgan molekulalarni rasmdan qarashimiz mumkin. Eng yuqoridagi molekulalar, masalan, eng yuqori qavatda joylashgan molekulani pastida atrofida molekulalar bor va ular bilan o'zaro ta'sir kuchlari bor, lekin undan yuqorida turuvchi molekula mavjud emasligi sababli u demak pastga tomon suyuqlik ichiga tomon tortiladi va shuning evaziga ham sirtda o'sha demak yuzani saqlash, sirtni saqlash xususiyati vujudga keladi. Uni ko'rib turishimiz mumkin. Ya'ni ichkarida, suyuqlik ichkarida molekulalar har tomonlama o'zaro bog'langan, lekin sirtda esa bu bog'lanmagan. Sirtaranglik koeffitsiyentini mavjudligini yana bitta aniq ko'rish mumkinligi, masalan, suv sirtida yuradigan hasharotlar bor. Bular o'sha sirtaranglik koeffitsiyentini borligi sababli ham suyuqlik demak sirtida harakatlana oladi. Hop, pastdagi rasmda ham xuddi shu narsani ko'rishimiz mumkin. Hop, demak A va B yuzaga bog'liq ish hisoblanadi. Ya'ni A bu delta B'miz bu yuzaning o'zgarishi, demak bajarilgan ishimiz o'sha yuzaning o'zgarishiga bog'liq bo'ladi. B suyuqlik sirtining yuzasi. Izotermik kengayishda sirtning birlik yuzaga berilgan o'sha issiqlik Q barobar minus T d sigma taqsim dt bo'ladi. Ya'ni T bu yerda suyuqlik harorati, Q esa o'sha yashin issiqligi hisoblanadi. Ya'ni suyuqlik sirtiga berilgan issiqlik miqdori. Plyonka yuzasi B0 dan B gacha izotermik demak o'zgarishida ichki energiyaning o'zgarish formulasi bor. Bu delta U barobar Q plus sigma dB ni demak B0 dan B gacha, ya'ni B0 yuzadan B gacha integralda kelib chiqadi. Buni agar ko'radigan bo'lsa agar Q plus sigma ko'paytirilgan delta B ga teng bo'ladi. Laplace formulasi quyidagicha ifodalanadi, ya'ni delta P barobar sigma 1 taqsim R1 plus 1 taqsim R2. P bu yerda delta P'miz, bu yerda 2 marta egrilgan o'sha suyuqlik sirtining ortiqcha bosimi hisoblanadi. R1 va R2 esa suyuqlik yuzasining o'zaro perpendikulyar kesimining egrilik radiusi bo'ladi. Agar egilish markazi suyuqlik ichida joylashgan bo'lsa, egilish radiusi musbat bo'ladi, ya'ni qavarig'i minsk bo'ladi. Agar egilish markazi suyuqlikdan tashqarida joylashgan bo'lsa, bunda egilish radiusi manfiy bo'ladi, minsk botiq bo'ladi. Ya'ni biz o'sha suyuqliklarni naychada ko'tarilayotganda ikki xil ko'tarilish bo'ladi.
ya'ni naycha orqali suyuqlik ko'tarilganda botiq minsk kuzatiladi yoki qavarg'i minsk kuzatiladi. Bu o'sha demak ho'llanish va ho'llanmaslik bilan bog'liq bo'ladi. Sferik sirtlar uchun delta P barobar 2 sigma taqsim R ga teng bo'ladi. Kapillyar trubka suyuqlik ko'tarilish balandligi topishimiz mumkin. Masalan, suyuqlikka boya aytib o'tganimizdek kapillyar tushirsa agar, bu kapillyarda ko'tarilgan o'sha suyuqlik balandligi bu kapillyarning radiusiga albatta bog'liq bo'ladi. Bu umumiy ravishda ko'tarilish balandligini quyidagi tenglama orqali topishimiz mumkin. Bu 2 sigma kosinus teta taqsim rho J R ga teng ekan. Ya'ni ko'rinib turibdiki, ko'tarilish balandligi kapillyarning radiusiga teskari proporsional, ya'ni kapillyar radiusi qancha ortib borsa agar h ham kamayadi hamda suyuqlik zichligiga ham bog'liq. Ya'ni suyuqlik zichligi qancha kichkina bo'lsa, ko'tarilish balandligi oshadi va aksincha. Teta bu yerda ho'llanish burchagi hisoblanadi. Yuqorida demak chizmada ham ko'rishimiz mumkin bu narsani. O'sha demak kapillyar radiusi kattaroq bo'lganda demak balandlik pasaygan. Va mana bu chizmada ham ko'rishimiz mumkin. Ikki xil demak minsk ko'rsatilgan. Bittasi demak qavariq, birinchisi demak botiq, ikkinchisi qavariq holatda ekan. Xo'p, ikki yaqin va parallel tekislik orqali suyuqlik ko'tarish balandligini ham quyidagi formula orqali topishimiz mumkin. Bunda 2 sigma kosinus teta taqsim demak rho J D ga teng ekan. R ning o'rniga bu yerda D ishlatamiz. D tekislik orasidagi masofa ekan. Xo'p, mavzuga muvofiq demak masalalar ishlaymiz. Birinchi masalamiz glitserin demak kapillyar trubkada 25 mm balandlikka ko'tarildi. Agar trubka kanalining diametri 0,8 mm bo'lsa, glitserinning demak sirt taranglik koeffitsiyentini aniqlash kerak. Bizga erkin tush tezlanishi berilgan, ya'ni 9,8 metr taqsim sekund kvadrat deb oling degan. Xo'p, berilganlar demak kapillyarda ko'tarish balandligi 2,5 (-2 metr, buni metrga aylantirsak millimetrdan. Deyimiz esa o'sha kapillyar trubkaning diametri bizga berilibdi. 8 (-4 metr zichligi bor. Zichligi glitserin demak 1,26 kg taqsim metr kubga teng. Erkin tush tezlanishimiz bor. Sigmani sirt taranglik koeffitsiyentini topishimiz kerak. Yuqorida aytib o'tganimizdek, sirt taranglik koeffitsiyenti kapillyarning radiusiga bog'liq bo'ladi. Rasmda ko'rishimiz mumkin. Demak, o'sha suyuqlikka kapillyar tushirilganda bu yerda botiq sirt hosil bo'lyapti. Buning demak sirtning egrilik radiusi bu yerda teta hisoblanadi. Kapillyar radiusi esa R. Bu holda demak bu yerda yuqoridagi tenglamadan foydalanamiz. Ya'ni h barobar 2 sigma kosinus teta taqsim rho J R dan. Bu yerdan sigmani topsa agar rho J R h taqsim 2 kosinus teta ekan. Hop, teta bu yerda ho'llanish burchagi hisoblanadi. R kapillyar radiusi, rho esa demak suyuqlik zichligi ekan. Kapillyar demak radiusi R va burchak teta quyidagi munosabat orqali bog'langan. R barobar R kosinus teta. R bu yerda minskning o'sha qavariq radiusi, katta R esa boyagi tushirilgan naychaning radiusi hisoblanadi. Agar to'liq namlanish bo'lganda bu yerda tetamiz 0 ga teng bo'ladi. 0 ga teng bo'lganda kosinus tetamiz, ya'ni kosinus 0 gradusda 1 ga teng deb olamiz va shuning uchun ham R bu yerda diametrning yarmiga teng bo'ladi yoki radiusga teng bo'lib qolyapti. Mana bu yerdan qarasak, demak R teng kichkina R ga teng bo'lib qolyapti. Va yuqoridagi ifodamiz R barobar quyidagicha o'zgaradi. Mana bu yerda demak katta R edi. Katta R o'rniga D taqsim 2 qo'ysa agar, pastida o'zi 2 kosinus teta edi. Kosinus tetamiz 1 ga teng bo'ldi. 2 ko'paytirilgan kosinus teta 2 ko'paytirilgan 1 bo'ldi. D ni demak R o'rniga D taqsim 2 qo'yganimiz sababli pastda 4 kelib chiqdi. Mana bu umumiy o'sha formulamiz va bunga berilgan kattaliklarni qo'yib turib biz sigmani topishimiz mumkin. Sigma bizga demak 6,2 10 darajasi -2 newton taqsim metr deb berar ekan. Javob demak 6,2 10 darajasi -2 metr newton taqsim metrga teng ekan. Keyingi masala ABCD simli ramka berilgan. Rasmda ko'rib turganimizdek, AB demak ABCD simli ramka shunday joylashtirilganki, uning
mn tomoni AB va CD yo'nalishi bo'yicha demak siljiy oladi. Ya'ni mn mana bu yerda ko'rishimiz mumkinki nlar BA va CD bo'ylab yuqori va pastga erkin siljiy olar ekan. Va mana shu BC va MN o'rtasida demak sovunli suvdan hosil bo'lgan suyuqlik plyonka joylashtirilgan. M va N harakatlanuvchi o'sha simning MN ning uzunligi 5 mm ekan. Birinchi demak 293 gradus 293 Kelvin temperaturada plyonka hosil bo'lishi uchun zarur bo'lgan yashirin issiqlikda quvni, ya'ni ikkinchida agar plyonka yuzasi 1 santimetrga oshsa agar o'sha pastga siljiganda plyonkani cho'zilishi uchun F kuchda va F kuchning bajargan ishini topishimiz kerak. Uchinchi, sirttaranglik koeffitsiyenti quyidagi munosabat orqali o'zgarsa, demak o'sha yuzaning oshishi natijasida ichki energiyaning o'zgarishi delta uni topishimiz kerak. Bizda mn o'sha simli siljigichning nimasi berilgan, uzunligi bu 5-10 darajasi minus 3 metrga teng ekan. D'imiz 10 minus 2 metrga teng, haroratimiz 293 Kelvin, sigmamiz esa sigma nolimiz 4-10 darajasi minus 2 Newton taqsim metrga teng ekan. Bizdan topilishi kerak bo'ladi yashirin issiqlik, ichki energiya, o'sha yuzaning o'zgarishi uchun bajargan ish hamda kuchning kuch yuza o'zgarishda va kuchning bajargan ishini topishimiz kerak ekan. Yuqorida ham aytib o'tdikki, izotermik o'zgarishda plyonkaning yashirin issiqligi bu Q barobar minus T d sigma taqsim dt ga teng bo'ladi. Agar yuqoridagi sigmani bog'liq ifodasini olib kelib qo'ysa agar, bu quyidagi munosabat bilan o'zgaradi. Ya'ni Q barobar minus T sigma 0 d taqsim dt 1 plus 0,5 1 minus T taqsim 273. Ya'ni yuqoridagi ifodani o'zi kelib chiqadi. Buni soddalashtirsak sigma 0 taqsim 2 ko'paytirilgan T taqsim 273 kelib chiqadi. Va son qiymatlarini qo'yib hisoblashimiz mumkin. Ya'ni Q 0,021 joul taqsim metr kvadratga teng ekan. Ya'ni har bir metr kvadrat yuzaga 0,21 joul o'sha issiqlik, yashirin issiqlik berishimiz kerak ekan. Endi qo'yilgan kuchni quyidagi ifoda orqali topamiz. F barobar 2 sigma L orqali. Bu yerda L harakatlanuvchi o'sha simning uzunligi hisoblanadi. 2 esa o'sha plyonkamizni ikkita tomoni, ikkita yuzasi borligi inobatga olamiz. Va formuladagi kattaliklarni olib kelib qo'ysa agar, F'imiz demak 0,39 milli Newtonga teng ekan. Uchinchi, D masofaga ko'chirishdagi F kuchning bajargan ishi bu o'sha D masofaga yuqoridagi kuchni ko'paytirsa agar kelib chiqadi. Bu 3,9 darajasi 6 joulga teng ekan. Harorat konstantada ichki energiyani topamiz. Ichki energiyani, ya'ni yuqorida aytdikki, bu du barobar Q plus sigma B, ya'ni B0 dan B gacha integrallaganimizda kelib chiqadi. Buni quyidagicha yozishimiz mumkin. Q plus sigma delta B shaklida ham yozishimiz mumkin. Delta B'imiz yuzamiz bu yerda 2 L D ekanligini hisobga olsa agar, u holatda ichki energiyamiz 2 Q plus sigma L D ga teng ekan. Haroratimiz bizda 293 Kelvin edi va bu haroratni inobatga olib turib agar yuqoridagi sigmani topsa agar, sigma bu yerda 0,039 Newton taqsim metrga teng ekan. Q sigma L va D qiymatlarini qo'yib turib ichki energiyani ham topishimiz mumkin. Ichki energiyamiz bu yerda 6 darajasi minus 6 joulga teng bo'lyapti. Ya'ni javoblar quyidagicha. Q 0,021 joul taqsim metr kvadrat, ichki energiyamiz 6 minus 6 joul, kuchimiz 0,39 milli Newton hamda kuchning bajargan ishi 3,9 darajasi 6 joulga teng ekan. Uchinchi masala, vertikal kapillyar demak trubka radiusi 10 darajasi minus 3 metr bo'lib, undan chiqayotgan suyuqlik tomchisi radiusi R ni topish kerak ekan. Tomchi uzunligi uzilgan vaqtda u sferik shaklga ega deb hisoblang degan va hisob kitoblar suv uchun bajarilsin degan ekan. Berilganlar bu yerda demak R berilgan. Trubka radiusi 10 darajasi minus 3, sigma demak sirttaranglik koeffitsiyenti suv uchun 7,3 10 darajasi minus 2 Newton taqsim metrga, ro demak 1000 suvning zichligi, normal holatda J'miz esa 9,81 metr taqsim sekund kvadratga teng. R ni
topishimiz kerak ekan. Ya'ni suyuqlik tomchisining radiusini topishimiz kerak. Hop, tomchi trubka yuzasida sirtaranglik kuchi yordamida ushlab turiladi va bu sirtaranglik koeffitsiyenti sigma L ga teng ekan yoki bu 2πr ko'paytirilgan sigma ga, ya'ni L'imiz o'sha tomchining uzunligi, ya'ni aylana uzunligi 2πr ga teng edi. Hop, L 2πr o'sha trubka teshigi atrofidagi uzunligi hisoblanadi. Sferik tomchi og'irligi esa quyidagicha bo'ladi. Mj barobar bu mni agar zichlik hamda hajm orqali ifodalasak, ρ v j ga teng ekan. Tomchining uzilish sharti qachonki o'sha tomchining og'irligi o'sha sirtaranglik kuchidan katta bo'lsa agar, u demak uzilib tushadi. Mana shu shartni qanoatlantirish kerak. Tomchining hajmi sferik bo'lganligi uchun o'sha shar shaklida deb olamiz. Bu 4/3 πr bo'ladi. Ya'ni sharning hajmi endi 2πr sigmani demak narigi tomonga tenglashtiramiz. 4/3 πr ρ j ga tenglashtiramiz ekan va bundan r ni topsak, demak kubik ildizosida 3r sigma taqsim 2 ρ j ga teng bo'ladi. R bu yerda tomchining radiusi. Agar bu yerda tomchining radiusini topsak agar, o'sha ichkaridagi berilgan kattaliklar bizda bor. Bularni qo'yib, son qiymatini qo'yib demak hisoblasak, 2,24 10 darajasi -3 metr deb berar ekan. Mana bu demak o'sha naychadan tushayotgan tomchining radiusi hisoblanadi. 4-masalamiz. Hajmi 10 litr bo'lgan idishda harorati 290 kelvin, massasi 1 gram bo'lgan suv bor. Harorat demak 50 kelvinga oshirish natijasida suv bug'lanib ketadi. Idishdan demak olingan va keyingi isitishdan oldingi va keyingi demak bu bosimini topishimiz kerak. Bu yerda T1imiz 290 kelvin haroratda, zichlik esa o'sha mos haroratdagi zichligimiz 1,63 10 darajasi -2 kilogramm taqsim metr kub deb hisoblaymiz. Demak bizga berilganlar bor, hamma kattaliklarimiz va demak topishimiz kerak isitishdan oldingi va keyingi bosimlarni topishimiz kerak ekan. Boshlang'ich holatdagi bug'ning holatini Mendeleev-Klapeyron tenglamasi orqali ifodalaymiz. Ya'ni P1 V minus V suyuqlik teng M1 taqsim M ρ T1 ga teng ekan. V suyuqligimiz bu yerda M taqsim ρ suyuqlikka teng ekan. M1 demak o'sha 290 kelvin haroratda idishdagi bug'ning muvozanat massasi hisoblanadi. Agar bug'lanishda yetarlicha uzoq tursa agar, bu o'sha bug'ning muvozanat massasi quyidagi ifoda bilan ham ifodalanadi. M1 ya'ni ρ1 V minus V suvga teng ekan. Birinchi va ikkini demak biriga olib demak quyidagicha tenglamani hosil qilamiz. P1imiz ya'ni birinchi bosimimiz P1 ρ1 taqsim M R T1 ga teng ekan va bundan o'sha qiymatlarini qo'yib turib P1 ni hisoblashimiz mumkin. 2182 paskal deb berar ekan. Ya'ni birinchi bosimimiz bu yerda 2182 paskalga teng bo'lyapti. Demak, isish natijasida butun M massali suv bug'lanadi. Ya'ni unga issiqlik berilgan sari suv bug'langanligi sababli P1 V1 teng M2 taqsim M R T1 plus T delta T ifoda bilan ifodalaymiz va bu yerda M2 teng M plus M1 idishdagi bug'ning demak yangi massasi hisoblanadi. Ikkinchi va uchinchi formulani birgalikda olib quyidagicha tenglamani hosil qilamiz. Ya'ni P2 barobar ρ1 V minus V so plus M taqsim MV R T1 plus qavs ishida demak T1 plus delta T ifoda kelib chiqadi. Va bizda V suyimiz M taqsim ρ suv edi. Bu ifodani inobatga olib turib quyidagicha yozishimiz mumkin. Oxirgi ifodamizga qiymatlarini qo'yib hisoblasak, P2imiz demak 1,57 10 darajasi minus 10 darajasi 4 paskalga teng bo'lyapti. Hop, qalinligi 5-masalamiz. Qalinligi 1 mikrometr bo'lgan sovun pardaning boshlang'ich yuzasi 0,5 cm kvadrat. Agar uning yuzasi 2,5 cm kvadratgacha oshirilsa agar, pardaning entropiyasi o'zgarishini topishimiz kerak. Agar harorat boshlang'ich haroratimiz T0imiz 273 kelvindan 293 kelvingacha
demak oshsa, yuza o'zgarmas bo'lgan holatda pardaning entropiya o'zgarishini topishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, demak, birinchi o'sha T0 holatdagi entropiya o'zgarishi va B0 dagi entropiya o'zgarishini topamiz. Termodinamikaning ikkinchi qonuniga ko'ra entropiya quyidagicha ifodalanadi. Oldingi mavzuda ham ko'rgandik. Delta S barobar dq taqsim T ga. dq'imizni quyidagicha ifodalashingiz mumkin. C dt minus T d sigma orqali ifodalashingiz mumkin va integral natijasida quyidagi hosil bo'ladi. ds barobar C ln T taqsim T0 minus d sigma taqsim dt ga. Bu ko'paytirilgan o'sha B minus B0 ga yuzalar ayirmasiga teng bo'lyapti. Parda demak issiqlik sig'imi quyidagicha bo'ladi. C ko'paytirilgan ρ ko'paytirilgan V0 bo'ladi. Boshlang'ich hajmi ko'paytmasi C bu yerda suyuqlikning solishtirma issiqlik sig'imi, ρ esa suyuqlik zichligi, V0 sovun pardasining boshlang'ich hajmi ekan. Ikkinchi formula sigmamiz, demak bilamiz, bu sigma barobar harorat bilan bog'langanlik ifodasi sigma 0, 1 plus 0.5 1 minus T taqsim T0 ga teng edi. Yoki bo'lmasa bu d sigma taqsim dt, bundan topsa agar d sigma taqsim dt teng minus sigma 0 taqsim 2 T0 ga teng bo'lyapti. Sovun pufagining boshlang'ich hajmini topishimiz mumkin. B0 ni tau ga ko'paytirib, bu yerda boshlang'ich hajmni agar B0 va tauni qiymatlarini qo'ysak, 5 10 darajasi minus 11 metr kubni berar ekan. D sigma taqsim dt'miz u holatda hisoblasa agar demak minus 7,3 10 darajasi minus 5 newton taqsim metr ko'paytirilgan kelvinni beryapti. Sovun pufagining issiqlik sig'imi, demak C barobar C ρ ko'paytirilgan V0 ga teng. Bu yerdan C ni topsak, issiqlik sig'imini 2,1 10 darajasi minus 4 joule taqsim kelvinga teng bo'lyapti. Agar harorat doimiy bo'lsa agar, u holatda delta T'miz o'zgarmas bo'ladi va buni hisobga olsa agar ifodamiz quyidagicha o'zgaradi va berilgan kattaliklarni o'rniga qo'yib hisoblaganimizda 14,6 10 darajasi minus 19 joule taqsim kelvinni beradi. Ikkinchisi yuza o'zgarmas bo'lgan holatda, endi yuza o'zgarmas bo'lgan holat uchun B0 doimiy bo'lgan holat uchun quyidagicha yozishimiz mumkin. Yuqoridagi ifodamizda bu holatda demak delta S B0 teng C ko'paytirilgan ln T taqsim T0 ga teng bo'lyapti va mos ravishda o'sha kattaliklarni qo'yish orqali demak delta S B0'mizni topishimiz mumkin. Bu 1,5 10 darajasi minus 5 joule taqsim kelvinga teng bo'lyapti. Mavzuga muvofiq demak mustaqil ishlash uchun masalalar, buni demak mustaqil ravishda ko'rasiz va tushunmagan joylaringiz bo'lsa, bizni demak kontaktlarimiz orqali chiqib so'rashlaringiz mumkin. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, salom.